Davom etamiz. Ta'lim sifatini oshirishda xalqaro hamkorlik muhim ahamiyatga ega. Bu borada Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislar institutida ham katta ishlar olib borilmoqda. Muassasada ochilgan geoinformatika qo'shma ilmiy tadqiqot markazi va Vengriyaning Abuda universiteti bilan hamkorlikdagi qo'shma ta'lim dasturi fikrimizga yana bir misol. Tafsilotlar bilan muxbirimiz. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutida 20 dan ortiq davlatlarning oliy ta'lim muassasalari bilan o'rnatilgan o'zaro hamkorlik aloqalari natijasida bir qancha loyihalar amalga oshirilmoqda. Jumladan, hozirda yer va suv resurslarini boshqarish, geoaxborot tizimlari bilan bog'liq bo'lgan loyihalar natijasida sohaga oid yangi magistratura va doktorantura yo'nalishlari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Institutda ish boshlagan geoinformatika qo'shma ilmiy tadqiqot markazining asosiy vazifasi esa qishloq va suv xo'jaligi obyektlari holatini tahlil va monitoring qilish. Geoinformatikani qo'llagan holda qishloq va suv xo'jaligi atrof-muhit muammolarini bartaraf etadigan tadqiqotlar olib borishdan iborat. E'tiborlisi, markaz amaliy dasturlar va innovatsion usullarga asoslangan. Shuningdek, bu yerda turli treninglar tashkil etish, professor-o'qituvchilar malakasini oshirish, bakalavriatura, magistratura va tayanch doktorantura talabalarini o'qitish ko'zda tutilgan. Bugungi geoinformatika qo'shma ilmiy tadqiqot markazining ochilishi geoinformatika sohasida ilmiy tadqiqot olib borayotgan yosh olimlar uchun keng imkoniyatlar va sharoitlar yaratildi. Chunki birgina disingiz loyihasi doirasida 145 ming yevrolik, Nikopa loyihasi bo'yicha 32 ming yevrolik, jami 177 ming yevrolik yuqori aniqlikdagi laboratoriyalari mana bugungi qo'shma ilmiy tadqiqot markaziga keltirildi va o'z navbatida bu tadqiqotchilarimizga yuqori aniqlikdagi tadqiqot ishlarini olib borishga, natijalarni qayd qilishga bir katta bir zamin yaratdi. Ta'lim muassasasidagi yana bir yangilik Vengriyaning Abuda universiteti bilan hamkorlikdagi qo'shma ta'lim dasturi bo'ldi. Vengriya delegatsiyasining Galdagi uchrashuvi doirasida mavjud hamkorlik aloqalarini yanada rivojlantirish masalalari ko'rib chiqildi. Muloqotlar so'ngida Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti va Vengriyaning Abuda universiteti o'rtasida geodeziya va geoinformatika bo'yicha bakalavriatura qo'shma dasturini yo'lga qo'yish bo'yicha shartnoma imzolandi. Biz 8 yildan buyon Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti bilan hamkorlik qilib kelamiz. Bu vaqt davomida bir qancha loyihalarni amalga oshirdik. Bugun imzolangan qo'shma ta'lim dasturi doirasida endilikda bakalavr yo'nalishida mutaxassislar tayyorlanadi. Shuningdek, Yevropa ittifoqining Erasmus Plus loyihasi doirasida ish boshlagan geoinformatika qo'shma ilmiy tadqiqot markazida doktorantlar, magistr talabalarining ayni yo'nalishdagi bilim va ko'nikmalari yanada oshiriladi. Buning uchun bu yerda hamma sharoitlar bor. Bundan tashqari, ilmiy tadqiqot ishlarida turli mavzuli kartalarni tayyorlashda, tahlillar o'tkazishda markaz yaqindan yordam beradi. Kelgusida ta'lim va ilmiy tadqiqotlar bo'yicha yangi loyihalarni amalga oshirish ham rejalashtirilgan.